Assalomu alaykum, qadrdonlar. Hammaga juma ayyomi hamda Ramazon oyi muborak bo'lsin. Xudo xohlasa, biz bismillah deb Ramazon aksiyalarini boshladik. Birinchi aksiyaga tushgan mebelimiz oyoq kiyim подставка si, eni 70, bo'yi 1,15, chuqurligi 25 santimetr bo'ladi. Juda ham ixcham, oyoq kiyimlar joylashadi. 3 jupdan 6 jup oyoq kiyim sig'adi. Общий 18 jup oyoq kiyim sig'adi. Xudo xohlasa, mana har xil расцветка lardan bor, ko'rishlaring mumkin. Bundan tashqari ham tayyorlari bor, rasmlarni tashlaymiz. Eng ko'p sotilayotgan цвет i mana shunday мебельный свинка hamda oq kombinatsiya qilingani bo'ladi. Mexanizmlari temir, chekkalari PVC кромка. Xudo xohlasa, buni 700 ming so'm sotayotgandik, faqat aksiyada Ramazon oyida faqat 5 donasini 550 ming so'mdan, доставка si mutlaqo bepul, xarid qilishlaring mumkin. Xudo xohlasa, качество lariga garantiya, har doimgidek Al Nazr mebel brendi ostida ishlab chiqariladi. Xudo xohlasa, o'zimizni noldan tayyorlaydigan ishlarimiz. Aloqaga chiqinglar, sog' bo'linglar, yangiliklar kutib qolinglar. Xudo xohlasa, boshqa ishlarimizni ham aksiyaga qo'yamiz.